Assalomu alaykum qadrdonlarim, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Futbol olami kanali. Do'stlar, bugun e'tiboringizga transfer olamidagi eng so'nggi yangiliklarni havola etamiz. Shunday ekan do'stlar, kanalimizni qo'llab-quvvatlash uchun albatta videoga 500 ta like yig'ib berishingizni so'rab qolardim. Unda biz video rolikni boshladik. Barchaga e'tibor uchun katta rahmat. Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi OMA silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Gollandiyaning Ajax klubi darvozaboni Andrea Anana yozda grand jamoalardan biri safiga borib qo'shilishi mumkin. Bu haqida Talksport nashri ma'lum qilmoqda. Manbada xabar qilinishicha, Londonning Chelsea klubi kiper uchun 27 million funt sterling to'lashga tayyor. Shunga qaramay, endilikda PSG ham darvozabon uchun kurashga qo'shildi. Eslatib o'tamiz, Anana faoliyatida oldinga qadam tashlash vaqti kelganini rasman e'lon qildi va boshqa jamoaga o'tishga tayyor. Londonning Chelsea jamoasi himoyachisi Kurt Zuma yozda Ispaniyaga ko'chib o'tishi mumkin. Diario Sport nashrining ma'lum qilishicha, himoyachining xizmatlari bilan Valensiya klubi jiddiy qiziqib qolgan va transfer uchun 17 million euro ajratishni reja qilmoqda. Manbaning ma'lum qilishicha, London klubi himoyachining 20 million eurodan kamiga qo'yib yormoqchi emas. Shuningdek, Everton va Tottenham jamoalari ham Zuma bilan shartnoma imzolash niyatida. Kataloniyaning Barcelona klubiga tegishli bo'lgan Carlos Alenya APL jamoasidan tushgan taklifni rad etdi. Ayni damda Betis sharafini himoya qilayotgan futbolchi bilan bir nechta APL klublari jiddiy qiziqib qolganiga qaramay, Alenya tumanli Albionga ko'chib o'tishni istamadi. Soccer nashrining ma'lum qilishicha, 22 yoshli futbolchi Ispaniyada qolish orqali 2021 yilda Barcelonaning asosiy tarkibiga kirishni rejalashtirmoqda. Londonning Arsenal jamoasi yozda Leipzig jamoasi himoyachisi Dayo Upamecano bilan shartnoma imzolashi mumkin. Bild nashrining ma'lum qilishicha, kanonyerlar iqtidorli futbolchi uchun 60 milliondan voz kechishga tayyor. Hozircha nemis klubi rasman bu taklifga javob berganicha yo'q. Eslatib o'tamiz, Dayo bilan shuningdek Real Madrid, Bavariya va Milan jamoalari ham shartnoma imzolash istagida. Angliyaning Leicester jamoasi qanot himoyasini kuchaytirish maqsadida Southampton futbolchisi Ryan Bertrand bilan shartnoma imzolashni reja qilmoqda. The Times'ning ma'lum qilishicha, klub yozda jamoani tark etishi kutilayotgan Ben Chilwellning o'rnini 30 yoshli futbolchi bilan to'ldirmoqchi. Faoliyatining katta qismini ijarada o'tkazgan futbolchining o'zi Leicester sharafini himoya qilishga qarshi emas, biroq turklar Benning o'rnini bosishga qodir boshqa variantlarni ham ko'rib chiqmoqda. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.